özleri bilen bir katta darvoza yasatganlar. Mana şu darvoza, mana şu sumetanda örnetilgen. Hozir ham bu darvoza bor. Şu cennet darvozasının bir parçası. Şunu ko'rsatamiz. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Biz hozir Hazreti Chorbakir Buxoroi Sharifning Chorbakir qabristonida o'tiribmiz. Abu Bakrlar yotgan manzili makonda. Bu manzili makonda Abu Bakrlar, ya'ni o'sha 4 ta Abu Bakrlarning ikkitalari yotgan qabristonda biz Abu Bakr Sad Yamani, Abu Bakr Fazil, u kishining piri ustozlari, sufiylari shu yerda yotibdilar. Ya'ni sufiylari deganda biz tamagirliksiz ilmni o'rgatgan insonlar haqida tushunamiz. Kim u kishining ustozlari ham shu yerda yotibdilar. O'zlari bilan birgalikda Makka'dan kelganlar va o'sha karvon bilan kelgan Makka ahli vafotlardan keyin mana shu qabristonda yotibdilar. Hazrat Abu Bakr Sad Yamani juda bir ulug' ilmli insonlardan bo'lganlar, ko'p kitoblar bilan mutoala qilgan ekanlar. Makka masjidining imomi bo'lgan ekanlar. Kim bu kishi kitoblarda o'qigan hikoyat va rivoyatlarda shunday bir hikoyatlar yozilgan ekanki, ertaga qiyomat kuni dunyoning 11 tarafidan jannatga 11 ta darvoza ochiladi. Shu jannatning bir darvozasi Buxoroi Sharifdan ochiladi. Buning maqsadi nima? Islom ilmining yuksakligidan. Buxoro shahrida, Buxoro nimasida ana shu islom ilmi juda ham kuchaygan bir shahar bo'lar ekan. Islom ilmi bilan nurlangan shahar bo'lar ekan degan o'sha hikoyatlar, rivoyatlarni o'qigan ekanlar. Va mana shu Allohdan meni shu shaharning xizmatiga inshaalloh o'zing yetkazgin. Men shu shaharni borib ko'rishim kerak. Yerning ahli bilan islom ilmi ustida xizmat qilishim kerak degan niyatlar bilan Makka'dan 889 yili Abu Bakr Fazil, Abu Bakr Homid, Abu Bakr Tarxon va ular bilan yana anchagina Makka'ning ilmli kishilari Buxoroga safar qilib keladilar. Kelayotgan davrlarda esa o'zlari bilan bir katta darvoza yasatganlar. Marmardan yasatganlar. Buni qayin Buxoroga borganimdan keyin qayerni manzil makon qilsam, shu manzil makonda mana shu darvozani qurdiraman deb niyat qilib olib kelgan ekanlar. Hazrat Abu Bakr Sad Buxoroga kirganlarida Ismoil Somoni Summetanning 40 gektar yerini Abu Bakrlarga vaqf qilgandan keyin mana shu darvoza mana shu Summetanda o'rnatilgan. Bu darvozaning ustida kalimai shahodat. La ilaha illalloh Muhammadu Rasululloh. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasululloh degan kalimalar bilan bezatilgan bo'lgan ekan. Kim bu darvoza mana shu yerga o'rnatiladi. Abu Bakrlar kelgan davrda Buxoroda islom dini bo'lgan. Chunki u kishidan oldin Abu Hafs Kabir, ya'ni Hazrati Imom Hojat Baror bu yerda islom dinini o'sha targ'ibotlarini olib borganlar va ulardan oldinroq Qusaym ibn Muslim, Qusaym ibn Abboslar tomonidan mana shu dinlar kiritilgan. Lekin hali unchalik islom dini rivojlanmagan bo'lgan. Yana boshqa dinlar ham bu davrlarda Buxoroda bo'lgan ekan. Chorbakrlar esa aynan islom dinini kuchaytirish maqsadida kelganlar va mana shu kalimai shahodatni darvoza ustida yozib qo'ygan ekanlar. Bu kalimai shahodatni kimda kim o'qib, unga iymon keltirsa, albatta musulmon bo'lgan. Va bu darvoza keyinchalik jannat darvozasi deb nom olgan. Kim hozir bu darvozaning bir parchasi bizlargacha yetib kelgan. Chunki xususan ko'pgina davrlarda bu yerlar xarobaga aylangan va bu darvoza yiqitilgan. Darvoza yiqitilgan keyin uning bir parchasi Leningrad, Moskva o'sha eksponat nimalarda saqlangan. O'zimizni muzey arkida bir parchasi hozir ham saqlangan. Bir parchasi esa
özümüzün masjidimizde saklanıp kelingan edi. 2000-ci yıl restorasiya davrida bu bir parça osha tosh marmar darvozaning bir parçası hozir ham mana shu joyda qayta o'rnatildi. Kim bu yana kalima-i shahodatning osha qayta qayta aytilishi va bu kalima-i shahodat qanchalik tabarruk söz ekanligi bizlarda isbot qilinishi uchun bu yerda qayta qo'yildi. Bir parçası eksponat sifatida saqlanadi. Hozir ham bu darvoza bor. Bu bir parça eksponat tosh saqlangan. Hozir mana shu bizdagacha yetib kelgan shu jannat darvozasining bir parçası eksponat sifatida saqlangan. Hozir shuni ko'rsatamiz. Bizgacha yetib kelgan narsa shu. Ana shu bir parça tosh bizlargacha yetib kelgan. Buni asraganlar osha otamiz, bobolarimiz. Biz ham bu hikoyalarni osha bobolarimizdan, otalarimizdan eshitganmizki, kim bu shu tosh saqlanib kelinyapti. Buni ustida osha kalima-i shahodat yozilgan bo'lgan. Hozir ham ahli ilmlar, ahli islomlar bu yerga kelib kalima-i shahodatni takror-takror aytib, Allohdan gunohlarining mag'firatini so'rashadi. Va o'sha jannatning darvozalaridan kirishni Allohdan so'rab, niyatlar qilib, yig'lab gunohlarining mag'firatini so'rashadi. Kalima-i shahodat haqidagi mana shunday hikoyalar, rivoyatlar ota-bobolarimizdan qolgan. To'g'ri, bu ko'pgina kitoblarda yozilmagan, lekin bizlar ham o'sha otamizdan, bobomizdan eshitganmiz. O'sha eski qadimiy hikoyalar qatori. Shuning uchun mana shu birgina tosh saqlangan bo'lsa ham 2000-yinchi yil bu yerlar obodonlashtirish bo'ldi. Juda xalqimiz nimasi bilan Islom Karimovning o'sha targ'ibotlari bilan bu yerda katta qurilish bo'lgandan keyin bu necha yillar, necha yuz yillar orasida masjidda o'sha eski sandiqda saqlanib kelingan bir eksponat tosh. Har bir afsona tagida albatta haqiqat bor. Har bir rivoyatlar, hikoyatlar tagida haqiqatlar borki, bu albatta bizni to'g'ri yo'lda boshlaydi. Alloh barchalaringizdan rozi bo'lsin, ilohim.